Toshkent, Nurobod tumani, Qo'yliq massiv 4-chi da joylashgan 3 xonali kvartiramizning oldi bog'i. Mana mahallaning ko'rinishi. Oldida bolalar maydonchasi bor, mana ko'rishingiz mumkin. Uyning ikkita tarafida ham bog'i bor. Daraxtlar bor, juda ham salqin. Birinchi qavatdagi uyimizning bu tarafi, yana bu yerda tok qo'yilgan, uzun toki va bu yerga bemalol 2 ta mashina qo'ysa bo'ladi. E'tibor beringlar, o'zining agrodi bor, mevalari, behi daraxti, olcha daraxti, gilos daraxti va atirgullarni ko'rishimiz mumkin. Keyin yana bir ma'lumot o'rnida aytamiz. Bu yerda podval bor, mana bu podval eshigi. Mana shu 2 va 6 balkonimizdan tagi podval qilingan. Ozgina tapchan gullarni ekib qo'yishibdi. Bu yerdan ya'ni uyning ichiga kirib borsak bo'ladi. Asosiy eshigimiz domning u tarafida. Mana uyimizdan yonginasida bolalar plashkatkasi qo'yilgan. Turnik, kachela va boshqa bolalar uchun mo'ljallangan plashkatkamiz. Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimizni doim kuzatuvchilar. Bugun Toshkent shahri, Nurobod tumani, Qo'yliq massiv 4-chi dahadamiz, ya'ni 4-chi massiv. Ushbu joyda mana 5 qavatli domimizdan 1-chi qavatda 3 xonali kvartiramiz sotiladi do'stlar. Mana ko'rishimiz mumkin, bu yerda bolalar maydonchasi bu tarafda va bu yerda ham bolalar maydonchasi bor. Hozir videoda men tushuntirib boraman do'stlar. Albatta videoga like bosib, kommentariy o'z fikringizni qoldiring. Uyning boshlashdan oldin, ko'rsatishdan oldin narxini aytib o'taman. Uyimizning bahosi 85 ming dollar bu start uy baho. Albatta videoni ko'rib uy arzimaydi degan odamlar bo'ladi. Do'stlar, hozirgi kunda 1 kvadrat metr eng arzon uy, ya'ni 1-chi qavatli uylar 1300 dollardan bu korobka holati boshlanadi. Bu yerda esa shundoqqina kirib yashaydigan uy. Xohlasangiz remont qiling, xohlasangiz shundoqqina kirib yashang. Demak, uyimizning afzalligini aytib o'taman. Uy juda ham yaxshi hududda joylashgan, atrof daraxtlari bor, bu yerda hovlisi va orqa tarafda ham hovlisi bor. Yana bir yutug'i, 2 ta avtomashina sig'adigan joyimiz bor. Uyimizda panelli dom hisoblanadi, ya'ni bitum dom hisoblanadi. 1-chi qavatda juda ham qulay lokatsiya. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, nima uchun bunaqangi yaxshi joy sizga taqdim etdim tushunasiz. Lokatsiya vabshe bomba. Demak, koridor qismi bismillahirrohmanirrohim. Va kirganimizda chap qo'lda bu asosiy ota-onalar yotoqxonasi hisoblanadi. Uyimizdagi bu razmeri do'stlar 2.5 ga, yo 3.20 ga 380 ekan. 3.20 ga 380 xonamizni derazalarimiz ikkita tarafga qaragan bu skvajnay hisoblanadi. Havo juda ham yaxshi aylanadi. Kirganda ya'ni o'ng qo'lga burilganimizda koridor bo'yida chap qo'limizda bu zal hisoblanadi. Zalimizdan uzunasi do'stlar. Xo'p, 3.20 ga yo'q, zalimiz 3.20 ga 5.20 ekan mana. 3.20 ga 5.20 poldan patologcha balandligi 280 hisoblanadi. Va bu yerda mana ko'rib turgan bu sanuzel vanna xonamiz. Sanuzellarimiz razdelni vanna, ya'ni hojatxonamiz addelni qilingan. Ko'rishimiz mumkin do'stlar. Bu esa yana bitta spanimiz. Ushbu spanini uzunligi 2.5 ga 5.20 do'stlar. Uyimizning balkoni 2.6 balkoni bor. Balkonning ostida to'liq podval joylashgan. Ya'ni podvaldan ham unumli foydalansa bo'ladi. Bu yerda esa aslida oshxona bo'lgan, keyinchalik yana bitta xonaga aylantirishgan. Bu yerda ovqatlansa ham bo'ladi yoki bolalar uchun ham bitta xona qilib qo'ysa bo'ladi. Va kuxnani tashqariga chiqarilgan. Mana balkon tapchan qilingan, bemalol o'zbekona xon taxtalarni qo'yib, ovqatlanib o'tirsak bo'ladi. Va bu yerda mana tambur qilib qo'yilgan, bemalol uyning bu tarafidan kirib kelib xonadan kirsak bo'ladi. Mana ko'rib turganingiz bu yerda 2 ta avtomashina uchun joy, tok, uzun barglari, behi, gilos va olcha mevali daraxtlarimiz ekilgan. Do'stlar, uyimizning lokatsiyasini tushuntirib o'taman. Atrofdagi 4 ta tomonga ostanovka bor va 4 ta maktab, 7 ta bog'cha, 2 ta sport kompleks, 2 ta basseyn, avtobuslar konechkasi, ya'ni 51, 54, 15, 81, 183
184-чи, яъни маршрутка автобуслар қатнайди. 15-чи Чкалов метросига 81 Чорсуга боради. 54 Водни орқали Кадишевага 183 Бунёткарга боради. 184-чи эса Янги Қойлуқ бозорига чиқса бўлади. Экранда уй эгалари номерини қолдирдим. Yana bir ma'lumotlar kerak bo'lsa telefon qilishingiz mumkin. Uy egalarini to'g'ridan to'g'ri sotib oling. Bunaqangi variant, bunaqangi qulay lokatsiya kamdan kam chiqadi va birinchi qavat e'tibor bering, ikkita tarafda hovlisi bor va to'g'ridan to'g'ri uy egalaridan sotib olishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Aytib oldi. Ko'rishguncha xayr do'stlar.